Okay, mashinangizni sal chetroq olmaysizmi? Yo'lni to'sib qo'yibsiz. Buzilib qoldi-da, aka. Bolla. Bir marta qarashib olasizlarmi? Bo'ldi. Ana keldi. 5 yil degandi. Bo'lmasalla. Mana Farhod. Bu chet elda 5 yil ishlab kelib, zo'r bo'lib ketdi, dishgulik olibdi. Odam sog'inib ketdi, 5 yil deganda. Ha, gapirma. O'shanga qarab, Yaxshi kelding, bor. Jigar, tuzumsan. O'rtoq? Tuzumsan? Jigar, yaxshimisan? yaxshimisan-la? Kelishing bilan mashina bosib yoribsan-da. Yaxshi kunlaringga hayda jigar. Rahmat. Mani birinchi olaman degan mashinam inomarka bo'ladi derding. Shunda hozir Jiguli ham inomarka-da, to'g'rimi? Ha, Farhod? Yoshdan katta bo'lgan og'aynimsan-ku. Sen hech qachon adashmaysan. Sen inomarka desang, inomarka-da. Bo'ldi qillaring. O'zi 5 yil deganda endi ko'rishdik. Umid, sen mashinangni hayda bitta mashinada ketamiz. Shahobiddin mashinangni qupla. Yo'ldama, bitta joyga kirib chiqishim kerak edi. Farhod bilan o'taman. Salla Lutfi bilan mashinangda ketdilaring. Farqi yo'q bo'lmasa. Lutfulla, o'tir. Ketdi. O'sha yerda ko'rishamiz bo'lmasa. Bo'ldi. Hop. O'tir jigar. Ne unaqa dedi? Hech qanaqa ishimiz yo'q edi-ku. Mashinamga chiqazgim kelmadi. Maqtobsan, ketdingmi? Yo'q. Bu mashinada ketmaymiz. Tinchlikmi? Boya adamlar. Sen hop degan bolam. Yo'q, ada. Siz menimcha noto'g'ri tushunyapsiz. Ha, u bolalar meni yoshlikdan beri katta bo'lgan og'aylarim-ku. Kiyib olgan kiyimimga, haydab olgan mashinamga, cho'mchigimni pulimga qarab muomala qiladigan bolalar emas. Kerak bo'lsa mani santengi paytimda. Yarim Toshkent og'aynim bo'lgan. Sen aytganimni qilib, o'rtoqlaringni bir sinab ko'r. Hop, ada. Ha, tushunarli. Nimada ketamiz unda? Ha, bolalar. Kutib qolmadinglarmi? Hozir boshqa chetroqqa qo'yilib tushamiz. Voy, Farhod? Tushunmadim. Jigar, mashinani zo'rini bosyapsizmi? Menga qara, nomeri ham boplab qo'yibdi-ku. 077 Jojo. Ha, Jigar, bir yoshlikdan katta bo'lgan o'rtoqlarim bilan hazillashibsiz-da? Sirkdagi hayvonlar qorni och qolganida. Qornini to'yg'izish uchun tomosha ko'rsatib o'ynaydi. Lekin hozirgi paytda ayrim bir do'stlar, agar ularning do'sti bo'lsa, yonidagi og'aynisini kiyib olgan kiyimiga, cho'mchagidagi puliga kerak bo'lsa, haydab olgan mashinasiga qarab yonida rol o'ynaydi. Tushunmadim. Katta bola bo'lganingda tushunib olasan. Meni boradigan joyim bor edi. Ko'rib xursand bo'ldim senlarni. Sog' bo'llaring. Yaxshilikni ko'rishinglar. Aytgancha pullar, holi sen tashab ketaman. Ketdi o'rtoq. Odamlarni yarmi sen qoqilganingda aytgandim-ku deydi. Yarmisi g'alaba qozonsa men buni bilardim deydi.